Hozir sizga aytayotgan narsamga hamma talpinadi. Hatto uni men ham xohlayman. Va insonlarda shu narsa bo'lgan vaqtda ular o'zlarining tirikliklarini, ular o'zlarining borliklarini his qiladilar. Hatto ular iste'mol qilayotgan ovqatlarning ta'mini his qilishadi. Hatto ular nafas olayotgan vaqtlarida nafas olayotganliklarini his qilishadi. Shunaqa insonlarni ko'rishingiz mumkin, ular borligini ham, tirikligini ham his qilmaydi. Ular yashayotganligini his qilmaydi. Nima uchun? Nima uchun birda his qilish bor, ikkinchisida yo'q? Buni baxt deb aytaymiz biz. Ya'ni buni baxt deymiz. Baxtli insonlar bor, baxtsiz insonlar bor. Aslida baxt tushunchasi bu baxtsizlik tushunchasini men yo'q deb bilaman. Faqat baxtni bor deb bilaman. Baxtsizlik bu nisbiy narsa. Kim uchundir baxtsizlik bo'lgan narsa, kim uchundir baxt. Demak, baxtsizlik yo'q. Ko'rdingizmi? Kim uchundir pulini bankrot bo'ldi, ishi yo'q, puli yo'q, qarzga kirdi, u uchun baxtsizlik, ammo kim uchundir xuddi shu holat baxt. Demak, baxtsizlik yo'q. To'g'rimi? Bor bo'lganda hamma uchun mana bu narsa baxtsizlik deb aytardik-ki. Mana sizga oddiy misol. Kimdir 4 nafar farzandi bor. 1 nafar farzandini yo'qotdi yoki 4 nafar farzandini yo'qotdi. Da, avvalasi Alloh. Kimdir uchun shu baxtsizlik? Kimdir buni baxtsizlik deb hisoblamaydi? Nima uchun? Turmush o'rtog'im boshimda bor dedi. Ko'rdingizmi? Buni kimdir sinov deb qabul qiladi? Kimdir buni baxtsizlik deb qabul qiladi? Kimdir aytadi, narigi dunyoda men farzandlarim bilan uchrashaman, ko'rishaman va abadiy hayotda yashayman deb aytadi. Kimdir esa aytadi, nima uchun oldi ey yaratgan egam, nima uchun olding dedi. Aynan biz baxtli bo'lishimiz uchun, yanada baxtli bo'lishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Siz baxtli bo'lishingiz uchun men sizga 8 ta narsa beraman. Bu 8 tavsiya. Agarda siz ana shu 8 tavsiyaga amal qilsangiz, men ishontirib aytaman sizga, hayotingizda juda katta o'zgarish bo'ladi. Tubdan o'zgarish bo'ladi. Va eng muhimi siz hozir o'z xatolaringizni ko'ra olasiz. O'zingizni xuddi oynada ko'rib turib, kiyimingizni qayerga kirligini, usti boshingizda qayerda nima kamchilik borligini siz bilasiz. Kelishdik-a? Qaysi joyi yirtiq ekanligini ko'rasiz. Demak, biz baxtli bo'lishimiz uchun bizga nima kerak? Birinchisi qabul qilish. Inson qachon baxtsiz bo'ladi? Hayotida unga berilgan sinovlarni qabul qila olmasa, unga berilgan muammolarni qabul qila olmasa, tushkunlikka tushsa, xafa bo'lsa, undan qattiq norozi bo'lsa, inson o'zini baxtsiz his qilar ekan. Shuning uchun har bir vaziyatni biz qabul qilishimiz kerak. Buni qabul qilishda eng oson yo'li tafakkur orqali, hissiyot bilan emas. Tafakkur orqali qabul qilish nima? Bundan ham battar bo'lsa nima qilardim? Bundan ham og'ir kelsa nima qilardim? Qabul qilish. Qabul qila olmaslik nima? Tasavvur qiling, kutilmaganda sizda hayotingizda qanaqadir vaziyat bo'ldi. Ishingizni yo'qotib qo'ydingiz. Yoki yaqin kishingizni yo'qotdingiz. Yoki kasal bo'lib qoldingiz, betob, og'ir kasal bo'lib qoldingiz. Qabul qilish shunchaki buni sinov deb qabul qilishimiz kerak ekan. Qabul qilishga osonroq bo'ladi. Ikkinchisi nima? Ikkinchisi shukronalik hissi. Insonda hayotida shukronalik bo'lmas ekan, siz shukronalik hissini his qilmas ekansiz, hech qachon baxtni his qila olmaysiz. Inson shukronalik hissi nima? Hatto sizda bor kichikragina narsami shundan xursand bo'ling. Shundan baxtiyor bo'ling. Hozir siz mana bu yerda o'tiribsizmi? Shu yerda o'tirish sizga nasib qildimi? Siz ayting, men dunyodagi eng baxtli insonman. Chunki mana bu yerda o'tirish menga nasib qildi. Bu shukronalik hissi. Kiyib yurgan kiyimingiz sizda borligi uchun shukr qiling. Ko'rayapsizmi? Bu shukronalik hissi. To'g'ri, sizda zo'r telefon yo'q, ammo shu telefonni boriga shukr qiling. Zo'r mashinangiz yo'q, ammo shu mashinangizni boriga shukr qiling. Ko'rayapsizmi? Endi qarang. Biz shukronalik hissini nima uchun his qilmaymiz, bilasizmi?
Nima sababdan? Bunga bir misol keltiraman. Bir turmushga chiqqaniga 11 oy bo'lgan bir kelinchak keldi. Yaqinda chaqaloq qilgan kelinchak keldi-da aytdiki, "Men dedi, u uyda yashirmayapman" dedi. Nima uchun? Nima kamchilik? Nima muammo? 11 oy turmushga chiqqaniga. Men oilaviy ahvolni o'rganganimdan keyin oilani qarang qanaqa. Qaynona bor, bir dona o'g'il bor. Turmushga chiqqan qayin singlisi bor, turmushga chiqib kelgan. Uyga kelmaydi. Kattakon hovli. Turmush o'rtog'i o'qiydi, talaba. Har oy kelib turgan daromadi bor. Magazinlardan arenda olib turadi. Kelinda ajrashishni sababi nimada bilasizmi? Qaynona uy ishlariga yordam beradi, o'zi uy ishlarini qiladi. Kelinni ajrashishlikka sabab turmush o'rtog'i bunga zo'r gullar sovg'a qilmas ekan. Sayohatlarga olib bormas ekan. Tushunyapsizmi? Qimmatbaho kiyimlar sotib olib bera olmas ekan. Bu fikrlarni, tushunchalarni u qayerdan oldi? Men kelinni aybdor qilmadim. Qayerdan oldi bu tushunchalarni? Nima deb o'ylaysiz? O'rganish natijasida shu narsa aniq bo'ldiki, u har doim Instagramdan kuzatib borar ekan. Kimdi? Mashhur aktrisalarni kuzatib borar ekan. Ularni sayohatlarga chiqadi, ularga zo'r gullar sovg'a qilishadi, ularga turmush o'rtog'i qanaqadir narsalar sovg'a qilishadi. Ammo biz bir narsani unutamizki, bizni bu bilan aldashadi. Tasavvur qiling. Siz eng chiroyli joyga bordingiz, rasmga tushasiz, to'g'rimi? Va shuni ijtimoiy tarmoqqa joylaysiz. Siz qaysidir qishloqqa borib turib, misol uchun, tappi yopganligingizni yoki eski uyda yashayotganligingizni rasmga olib ijtimoiy tarmoqqa joylaysizmi? Yo'q, joylamaysiz. Siz ana shu yerda tuzoqqa tushasiz. Nima uchun tuzoqqa tushdingiz? Chunki siz eng chiroyli narsani ko'rdingiz. Siz kimdir zo'r mashina minib yurganligini ko'rdingiz, ammo bu mashina kreditga olinganligini, uni boshida mana bunday qarzi borligini, u har doim shu qarzini o'ylab turib uxlay olmayotganligini ko'rmaysiz. Ko'rdingiz-a? Siz kimdir ko'chada yetaklashib baxtli bo'lib yurganligini ko'rasiz, ammo uyida har kuni janjal bo'lganligini ko'rmaysiz. Ko'rdingiz-a? Taqqoslash. Siz taqqoslaysiz. Siz har doim kimnidir, ki o'zingizni kim bilandir taqqoslayapsizmi? Siz dunyodagi eng baxtli insonsiz. To'g'rimi? Yo'q. Siz dunyodagi eng baxtsiz insonsiz. Siz kim bilandir o'zingizni taqqosladingizmi? Men sizga ishontirib aytaman. Siz o'zingizni qabul qila olmaysiz va hayotingizdan norozi bo'lishni boshlaysiz. Nima deysiz? 30 yoshda men nima erishdim? Men 20 yoshdaman. Mani sinfdoshlarim mana buncha pul topyapti. Bu sizni sindiradi. Ishontiring. Ishontirib aytaman, bu sizni sindiradi. Shuning uchun inson hech qachon o'zini taqqoslamaslik kerak. Alloh taolo yer yuzida 8 milliard inson bo'layotgan bo'lsa, siz o'zingizga savol bering, sizga o'xshagan inson bormi? Ha, bor deysiz. To'g'ri, bor. Tashqi ko'rinishi sizga o'xshashi mumkin. Lekin aynan sizdagi bormi? Yo'q. Mana buyuk. Mana buyuk inson, ya'ni buyuk kashfiyot deyishimiz mumkin. Buyuk yaratuvchi deyishimiz mumkin. Yer yuzida 8 milliardga yaqin inson ichidan siz bittasiz. Unda nima uchun o'zingizni taqqoslaysiz? Kimgadir. Eng qizig'i shuki, siz o'zingizni kimgadir taqqosladingizmi? O'zingizga bo'lgan ishonchingiz tushishni boshlaydi. Bilasizmi? O'ziga bo'lgan ishonchi tushgan insonni ishida foyda bo'lmaydi. Qilayotgan ishida natija bo'lmaydi. Chunki har doim fikrda nima? Ana falonchi mana bunaqa mashina minib yuribdi, mani hali mashinam yo'q. Falonchining bunaqa uyi bor, mani bunaqa uyim yo'q. Falonchi restoranda borib o'tiradi, mani yo'q. Bu narsani to'xtating. Shunchaki rivojlanishga harakat qiling. Demak, keyingisi. To'rtinchisi, hasad qilmaslik.
hasad qilmaslik bu eng muhim narsa. Kimidir go'zal bo'lib yurganligidan, kimningdir muvaffaqiyatidan har doim xursand bo'ling. Beshinchisi aynan bor, o'zgalar muvaffaqiyatidan xursand bo'lish. Sizda o'sha dugonangiz, jo'rangiz, yaqin insoningiz yoki qanaqadir qo'shningiz muvaffaqiyatga erishibdimi? Siz shunchalar xursand bo'lingki, xuddiki u sizni eng yaqin insoningizdek. Kimdir muvaffaqiyatsizlikka uchrayaptimi? Siz undan xursand bo'lmang. Kimidir ishi orqaga boryaptimi? Siz undan xursand bo'lmang. Unga achining va undan so'rang. Men sizga qanaqa yordam bera olaman? Yoki yordam so'ragan vaqtda imkoningiz bo'lsa yordam bering. Baxtli bo'lishni formulasi. Chunki siz kimgadir bir bergan vaqtingizda sizga bu 10 bo'lib qaytadi. Hozir qaytmasligi mumkin. Shu dunyoda qaytmasligingiz mumkin. Lekin oxiratda albatta qaytadi. Albatta 6-inchisi duoda bo'lish. Har doim siz har darsimizda buni aytamiz. Har doim duo oling. Har doim sizdan duoda duo qilishsin. Har doim qaysidir ishlarni biz zarar uchun tekinga qilishimiz kerak. Qissamizdan ketishi mumkin, to'g'ri. Ko'p narsa yo'qotishimiz mumkin, ammo uni shunchaki kimnidir duosi uchun qilishimiz mumkin. Va 7-inchisi o'rganish va o'zgarish. Har doim o'rganishda bo'ling. O'rganish ishingiz va shaxsiy hayotingizda. Tushunyapsizmi? Siz shunaqa inson bo'lingki, mana o'zingizga bugundan shunaqa dastur yuklang. Men shunaqa inson bo'lishim kerakki, meni yo'qotgan vaqtlarda yig'lashsin. Meni yo'qotishgan vaqtda dunyo yig'lasin deb o'zingizga ustanovka qo'ying. Va buning uchun men nima qilishim kerak? Ko'ryapsizmi? Har doim o'sishda va o'rganishda bo'lishingiz kerak bo'ladi. Va 8-inchisi o'zgalarga mehr berish. Odamlarni shunchaki yaxshi ko'rish. Biz insonlarni nima uchun yomon ko'ramiz, bilasizmi? Uni o'zini emas, uni qaysidir qilgan ishini yomon ko'ring. O'zini yaxshi ko'ring. Tushunyapsizmi? Shu ishni qilganligi uchun ham ana shu ishni yomon ko'ring. Ana shu ishini yomon ko'rganligingiz uchun uni yomon ko'rmang. Unga bo'lgan hurmatingizni yo'qoting, mayli. Hurmat qilmasligingiz mumkin. Tushunyapsizmi? Eng oson yo'lni aytaman. Mana bu shaxs sizni hayotingizda bitta joyda bordi. Shuni olingda buni o'chirasiz. Yo'q deb tasavvur qiling. Ammo buni yomon ko'rmang. Tushundingizmi? Ana shunda siz baxtli o'zingizni his qilar ekansiz. Baxtga erishar ekansiz. Va eng asosiy 8-ta deb aytdim, 9-inchisini ham aytib o'taman. Bunga bir misol keltiraman. Bir mushukcha, kichkina mushukcha o'zini dumini orqasidan quvalar ekanda. Bir joyda aylanar ekan, aylanar ekan, aylanar ekan. Tinimsiz quvalar ekan, lekin hech tuta olmar ekan. Shunda onasi so'rabdi, "Bolam, nima qilyapsan?" dedi. "Men dumimni ushlamoqchiman. Dumimni tutib olganimdan so'ng men baxtli bo'laman" deb aytgan ekan. Onasi ham kulib aytibdiki, "Bolam, men ham yoshligimda har doim sen qilgan ishni qilardim. Ammo bir narsani tushunib yetdimki, bir joyda xotirjam o'tirganimdan so'ng dumimni o'zi mana oldim" deb keldi deb aytar ekan. Tushunyapsizmi? Baxtni uzoqdan izlamang. Sizda hozir baxtli bo'lish uchun juda ko'p sabab bor. Shunchaki bir joyda o'tirib, stolchani olasiz. Mana ko'rsatib berishim mumkin. Xohlasangiz. Stolchani olasiz, qo'yasiz va o'tirasiz. O'tirganingizdan so'ng tahlil qilasiz. Mani baxtli bo'lishim uchun menda nimalar bor? Ko'zim ko'ryaptimi? Vau. Yer yuzida necha million yaqin ko'rlar bor. Quloqim eshityaptimi? Qo'l oyoqlarim bormi? Mayli bir oyog'ingiz yo'q, bir oyog'ingiz bor. Mayli shu oyog'ingiz ham yo'q, qo'lingiz bor. Mayli shu qo'l va oyoqlaringiz yo'q, ko'zingiz ko'radimi? Insonlar nima uchun baxtsiz, bilasizmi? Oyog'i og'riyotganligidan noliydi, ammo borligiga shukr qilmaydi. Ko'zi yaxshi ko'rmasligidan noliydi, ko'rayotganligiga shukr qilmaydi. Bu nima? Bu eng katta baxtsizlik.
Noshukrlik o'zi baxtsizlik. Shuning uchun baxtni eng asosiy formulasi bir joyda o'tirib, shunchaki o'ylashingiz kerak, menda nima bor? Nimalar bor? Va eng asosiysi, siz baxtni nimagadir bog'lamang. Pulga, pulim bo'lsa baxtli bo'laman, mashinam bo'lsa baxtli bo'laman, ishlarim yurishsa baxtli bo'laman, demang. Siz hozir baxtli bo'ling, sizga hammasi keladi. Xuddi mana mushukchaga o'xshab bir joyda o'tiring. Borizcha qabul qiling hamma narsani. Borizcha yaxshi ko'ring. Siz mana ko'rasiz sizga nimalar kelishini. Tushunarlimi? Yaxshi. Endi qarang, endi omadga o'tamiz. Inson omadli bo'lish uchun biz nimalarga e'tibor berishimiz kerak?